Quvamizdagi yangi ochilgan Cardio Kids klinikasida ma'lumotlarni sizlarga tanishtirib o'taman. Bu yerda kardiologiya, nevrologiya, endokrinologiya, pediatr, laboratoriya, fizioterapiya, umumiy massaj turlari mavjud bo'lib, bemorlar uchun barcha shart-sharoitlarga ega, hattoki yotoqxonalari ham mavjud ekan. Cardio Kids klinikasida malakali shifokorlar hamda malakali hamshiralar sizga xizmat ko'rsatishadi. Bu yerda tabiiy gullar bilan bezatilgan atmosfera bemorlarimizni tezroq sog'ayib ketishiga alohida judayam katta yordam ko'rsatadi. Ushbu klinikadagi atmosfera hamda ozodalikka alohida e'tibor berishgan ekan. Ushbu atmosfera bemorlarimizni kayfiyati uchun judayam katta ahamiyatga ega. Cardio Kids klinikasida farzandingiz uchun massaj, undan tashqari malakali pediatrlar 24 ga 7 xizmat ko'rsatishar ekan. Bu yerda siz fizioterapiya muolajasi hamda bolalar massajlarini shunaqangi shart-sharoitlar.